Assalomu alaykum, Bodom Moto Yozyovon obunachilari. Sizlarga 2 tonnali Jaguar 2 modelimiz. Bort razmerlari 1.35 ga 2.20 bo'ladi. 2 tonna yukni bemalol olib ketadi. Ramalari qo'sh rama. Motorlari 200 kubli Zongshen motor. Oldida oynalari bor, боковой, faralar. Qo'shimcha tumankalari ham bor. Bu ancha yorug'lik beradi. Ko'rinishi. Kimga mana shu turdagi 2 tonnalik, 1 tonnalik, xullas 900 kilodan 4 tonnagacha motorlarimiz bor. Kimga kerak bo'lsa, aloqaga chiqishlari mumkin.